Bugun O'zbekistonda juda ko'p qurilish bo'lyapti. Yangi uylar, ofislar, maktablar va infratuzilma loyihalari tez sur'atda rivojlanmoqda. Bu o'sish iqtisodiy rivojlanish belgisi hisoblanadi. Lekin bu jarayonda muhim bir savol ko'pincha e'tibordan chetda qolmoqda. Biz bu binolarni quryapmiz, lekin ular keyingi 30-50 yil davomida qancha energiya iste'mol qilishini deyarli hisoblamaymiz. Energiya samaradorligi ko'pincha loyiha yoki qurilish qarorlarida asosiy mezon sifatida qaralmaydi. Asosiy savol juda oddiy. Nomaqbul energiya samaradorligi uchun kim to'laydi? Bu savol faqat muhandislar yoki investorlar uchun emas, balki jamiyatning barcha qatlamlari uchun dolzarb. Javob oddiy, lekin achchiq. Hamma to'laydi. Oddiy fuqarolar kommunal to'lovlar orqali, biznes operatsion xarajatlar orqali, davlat esa subsidiya va infratuzilma bosimi orqali to'laydi. O'zbekistonda binolar mamlakat energiyasining taxminan yarmiga yaqin qismini iste'mol qiladi. Bu juda katta ko'rsatkich bo'lib, energetika tizimining asosiy yukini aynan binolar tashkil etadi. Shu energiyaning katta qismi isitishga sarflanadi. Ayrim holatlarda bu ko'rsatkich 60-70% dan ham yuqori bo'lishi mumkin. Bu esa asosiy muammo aynan issiqlik yo'qotishlarda ekanligini ko'rsatadi. Oddiy binolar O'zbekistonda 1 kvadrat metr uchun yiliga taxminan 400 kilovat energiya iste'mol qiladi. Zamonaviy energiya samarador binolar esa 60-100 kilovat darajasida ishlaydi. Farq bir necha baravarni tashkil qiladi. Bu degani bizning odatiy binolarimiz ba'zi hollarda 5-6 baravar ko'proq energiya sarflaydi. Bu faqat texnik muammo emas, bu iqtisodiy muammo hisoblanadi. Har bir ortiqcha kilovat soat bu qo'shimcha xarajat degani va bu xarajat 1 yil emas, o'nlab yillar davomida takrorlanadi. Bu esa umumiy qiymatni juda katta darajada oshiradi. Bino bir marta quriladi, lekin uning uchun 30-50 yil davomida to'lov amalga oshiriladi. Shu sababli boshlang'ich qarorlar uzoq muddatli moliyaviy natijalarni belgilaydi. Ko'p hollarda qurilish jarayonida xarajatlarni kamaytirish uchun izolyatsiya, oynalar, muhandislik tizimlari sifatiga kamroq e'tibor beriladi. Bu qisqa muddatli iqtisodiy yondashuv hisoblanadi. Natijada esa uzoq muddatli xarajatlar keskin oshadi. Isitish, sovutish va elektr energiyasi uchun to'lovlar yildan-yilga ko'payib boradi. Bino issiqlikni oddiy fizik qonun asosida yo'qotadi. Issiqlik yo'qotishlari devorlar, tom va oynalar orqali sodir bo'ladi. Va bu jarayon nazorat qilinmasa, juda katta energiya yo'qotishlariga olib keladi. Agar devorlar yaxshi izolyatsiya qilinmagan bo'lsa, issiqlik tashqariga tez chiqadi. Bu esa isitish tizimiga doimiy yuklama beradi va energiya sarfini oshiradi. Tom orqali issiqlik yo'qotishlari ayrim hollarda 20-30% gacha yetishi mumkin. Bu ko'pincha e'tibordan chetda qoladigan, lekin juda muhim element hisoblanadi. Eski oynalar katta issiqlik yo'qotish manbai hisoblanadi. Zamonaviy 2 yoki 3 kamerali oynalar esa issiqlikni ancha yaxshi saqlaydi va umumiy energiya sarfini kamaytiradi. Yana bir muhim masala sovuq o'tkazgichlar. Bu konstruksiyaning ayrim joylarida issiqlik tezroq chiqib ketadigan nuqtalar bo'lib, ular umumiy samaradorlikni sezilarli darajada pasaytiradi. Agar izolyatsiya namlansa, uning samaradorligi keskin kamayadi. Nam material issiqlikni ko'proq o'tkazadi va bu yana qo'shimcha energiya yo'qotishlariga olib keladi. Havo sizib chiqishi ham katta muammo. Deraza va eshiklarning germetik emasligi tufayli issiqlikning 20-40% yo'qolishi mumkin.
Shuning uchun eng muhim narsa bu binoning tashqi qobig'i. Energiya samaradorligi asosan aynan shu qism orqali belgilanadi. Uskunalar esa faqat yordamchi rol o'ynaydi. Endi muhandislik tizimlariga o'tamiz. Isitish tizimi binoning yuragi hisoblanadi. Lekin agar bino issiqlikni ushlab tura olmasa, eng zamonaviy tizim ham samarali ishlay olmaydi. Oddiy isitish qozonlari bilan zamonaviy kondensatsion qozonlar o'rtasida katta farq bor. Zamonaviy tizimlar yoqilg'idan maksimal darajada foydalanadi va energiya samaradorligini oshiradi. Issiqlik nasoslari esa yanada samarali yechim hisoblanadi. Ular tashqi muhitdan energiya olib, ichki muhitni isitadi va an'anaviy tizimlarga nisbatan kamroq energiya sarflaydi. Avtomatik boshqaruv tizimlari energiya tejashda muhim rol o'ynaydi. Haroratni aniq nazorat qilish ortiqcha energiya sarfini kamaytiradi va tizimning umumiy samaradorligini oshiradi. O'zbekistonda quyosh energiyasi katta imkoniyatlarga ega. Quyosh panellari yordamida elektr energiyasining bir qismini mustaqil ishlab chiqarish mumkin. Quyosh kollektorlaridan foydalanib, issiq suv tayyorlash ham mumkin. Bu ayniqsa turar joy binolari va mehmonxonalar uchun samarali yechim hisoblanadi. Lekin muhim omilni unutmaslik kerak. Avvalo energiya yo'qotishlarini kamaytirish kerak, undan keyin esa energiya ishlab chiqarish haqida o'ylash lozim. Agar bino nomaqbul izolyatsiyalangan bo'lsa, quyosh panellari bu muammoni hal qilmaydi. Bu faqat ortiqcha xarajat bo'lib qoladi va kutilgan natijani bermaydi. So'nggi yillarda energiya tariflari sezilarli darajada oshdi. Gaz va elektr narxlari o'sishi energiya samaradorligini yanada muhim masalaga aylantirmoqda. Bu tendensiya davom etadi. Energiya resurslari arzon bo'lib qolmaydi. Shuning uchun energiyani tejash strategik zaruratga aylanmoqda. Qurilishda ikki xil yondashuv mavjud. Boshlang'ich xarajatlar va ekspluatatsion xarajatlar. Ko'pincha faqat birinchi qismga e'tibor beriladi. To'g'ri yondashuv esa hayotiy sikl qiymatini hisoblashdir. Bu bino qurilishidan tortib, uning butun ishlash davrini qamrab oladi. Ko'pincha energiya samarador yechimlarga qo'shimcha investitsiya 3-5 yil ichida o'zini oqlaydi. Keyingi yillarda esa sof iqtisodiy foyda keltiradi. Ba'zi hisob-kitoblarga ko'ra, energiya tejash orqali 10 yil ichida avtomobil narxiga teng mablag'ni tejash mumkin. Bu juda aniq iqtisodiy argument hisoblanadi. Xalqaro moliya institutlari energiya samaradorligiga katta e'tibor beradi. Ular uchun bu xavflarni kamaytirish va barqarorlikni ta'minlash vositasidir. Loyihalarni moliyalashtirishda energiya auditi, samaradorlik hisoblari va ekspluatatsion xarajatlar majburiy tartibda ko'rib chiqiladi. DBO, ya'ni loyihalash, qurish, ishlatish va O&M, ekspluatatsiya va texnik xizmat ko'rsatish kabi modellarda pudratchi nafaqat quradi, balki obyektni ishlatish uchun ham javobgar bo'ladi. Bu esa sifatga bo'lgan yondashuvni tubdan o'zgartiradi. An'anaviy EPC, ya'ni loyihalash, xarid va qurilish modelida esa javobgarlik ko'pincha qurilish tugashi bilan yakunlanadi. Bu esa uzoq muddatli samaradorlikni ikkinchi o'ringa surib qo'yadi. O'zbekiston bozori asta-sekin o'zgarib bormoqda. Xalqaro talablar va energiya narxlarining o'sishi sifatga bo'lgan talabni kuchaytirmoqda. Bu jarayonda muhandislar, arxitektorlar va buyurtmachilar muhim rol o'ynaydi. Ularning qarorlari kelajakdagi energiya sarfini belgilaydi. Yana asosiy savolga qaytamiz. Nomaqbul energiya samaradorligi uchun kim to'laydi? Bu savol nazariy emas. Bu har oy to'lov qilayotgan odamlar uchun amaliy masaladir. Biznes uchun bu operatsion xarajatlar demakdir. Yuqori energiya sarfi kompaniyaning umumiy rentabelligiga bevosita ta'sir qiladi va raqobatbardoshlikni pasaytiradi. Quruvchilar uchun esa bu aktiv qiymati bilan bog'liq.
Energiya samarador binolar bozorda yuqori baholanadi va uzoq muddatda ko'proq daromad keltiradi. Davlat uchun bu energetika tizimiga yuklama demakdir. Samarador bo'lmagan binolar butun tizimga qo'shimcha bosim beradi va infratuzilma xarajatlarini oshiradi. Shu sababli muhandislik qarorlari oddiy texnik masala emas. Bu qarorlar o'nlab yillar davomida ishlaydigan tizimlar va xarajatlarni belgilaydi. Bino odatda 40-50 yil xizmat qiladi. Loyihalash bosqichida qabul qilingan qarorlar esa butun shu davr mobaynida o'z ta'sirini ko'rsatadi. Energiya samaradorligi bu trend emas, bu moda emas, bu professional yondashuv va hisob-kitob asosida qabul qilinadigan qarorlar tizimidir. Eng arzon energiya bu iste'mol qilinmagan energiya. Agar bino energiyani yo'qotmasa, uni ishlab chiqarish yoki sotib olish zarurati ham kamayadi. Kelajakda faqat energiya samarador binolar raqobatbardosh bo'ladi. Bozor asta-sekin sifatni talab qila boshlaydi va bu jarayon allaqachon boshlangan. Bu mavzu ekologiya haqida emas, bu iqtisodiyot haqida, bu mas'uliyat haqida va bu kelajak haqida. Qarorlar bugun qabul qilinadi, natijalar esa o'nlab yillar davomida ko'rinadi.